Hurmatli obunachilar, bizada yana eksklyuziv zakaz. Xullas, klientimiz mana shu fasondan so'ragan edilar. Faqat hamma joyi kumush bo'lishi kerak dedilar. Va mana biza xuddi o'sha fasonni chiqarib berdik. O'lchamlarini berdilar, yozuv yoziladigan joyi necha millimetr, бесконечный joyi necha millimetr, qalinliklari, hamma o'lchamlarini oldik va mana tayyorlab berdik. Ichiga 18.11.2018 deb yozildi va проба. Мужской da ham xuddi shunaqa 18.11.2018 va проба. Качество mana ko'rib turganingizdek ideal darajada. Пара si 880 mingga aylandi buni. Kimga kerak bo'lsa aytasizlar, tayyorlab, доставка qilib jo'natib yuboramiz. Скромный, четкий qilib tayyorlandi. Unaqa qo'pol ham bo'lib qolmaydi. Женский si mana мужской dan ingichkaroq. Agar bir xil qilib qo'yganimizda женский ga qo'pol bo'lib qolardi bu o'zi. O'shaning uchun женский sini ozgina ingichkaroq qilib chiqardik. Tashqarisiga Elshod and Rayhon deb yozildi. Мужской ga ham xuddi shunaqa bir xil. Bularni farqi faqatgina shu razmerida va mana shu o'ziga tegishli bo'lgan qalinlik o'lchamlarida. Polirovkalar mana har doimgidek ideal holatda. Xullas, klientimizga yoqadi degan umiddamiz.